Kimlarmiz? Sotamiz sirlarni, ayting, biz kimlarmiz? Chetdan bir qarasa, qalbida kirlarmiz, ayting, biz kimlarmiz? Telba degan nom olma, miyangda gullasin daraxt. Xuddiki devonasan, ma'noni tushunmay karaxt. Qo'shni mani qoyillatding, 30ga qarab yoshing. Ulg'ayib katta bo'lding, nega ishlamas boshing? Omadni kutib turma, omadni ushlab ol. Bu hayotning mevasidan ozgina tishlab ol. Yoshliging o'tib ketsa, qilmagin faryod. Bu hayot o'tib ketar, orqaga oqmas daryo. Bugungi harakating ertaga bo'lar tarix. Hozirdan urib ol, keyin qolmagin qarib. Ruhingga kuch bag'ishla, hayot qilmasin taslim. Oilangni sev faqat, shu baxt shirin asli. Yosh eding, qariding ey. Ayt, nimaga ulgurding ey? Cho'ntaging bo'sh, quriding ey. Harakatsiz yuriding ey. Yosh eding, qariding ey. Ayt, nimaga ulgurding ey? Cho'ntaging bo'sh, quriding ey. Harakatsiz yuriding ey. Atrofda ko'rganlarim hammasi sarob. Hayotda baxtni ko'rdim olti varoq. Azoblar kirib kelgan yurakka, hayhot. Hayotni sinovlaridan charchadim, voydod. Ortiqcha gap yo'qmas, o'zi bitta ish yo'qmas. Sani shu ketishingda ayoling ishlab boqmas. Haqiqiy erkak hayotda do'stlar sirin sotmas. Halol bo'lib yashasang, taqdir ustingdan qotmas. Sirimni sotganlar eng yaqin insonlarim. Kelajakda bersin Xudoyim insoflarin. Ularga qaramasdan qurarman o'zim qasrim. Hayotni zarbalariga bo'lmayman taslim. Inson ojiz qoladi itning vafosidan. O'zing asra Alloh g'iybatlar vabosidan. Hech qachon tavba qilmaydi banda xatosidan. Jonim orom topadi jannatning havosidan. Sevganing tashlab ketsa, burchakka qamalma. Ba'zida sovuq qotsang, zamoging qadalmas. Hayotda kuchli bo'lsang, hech kimsa aldolmas. 60da man bo'laman, sevganidan xat olmas. Ko'rdim hayotda zo'r yo'limni to'sganni. Hammasini yengib, sher bo'lib o'sganni. Yana ko'rdim hayotda vijdonin sotgan. Asli bular gunohga tomog'igacha botgan. Yosh eding, qariding ey. Ayt, nimaga ulgurding ey? Cho'ntaging bo'sh, quriding ey. Harakatsiz yuriding ey. Yosh eding, qariding ey. Ayt, nimaga ulgurding ey? Cho'ntaging bo'sh, quriding ey. Harakatsiz yuriding ey.